Assalamu alaikum. Doktor bala, yaşke pardinde bala. Mera sanatoriya laringde mera basinde çömele merdim. Yotel bu kardime. Vay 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 vay. Şunga bramber liçi ne ama darım yazı bir bala. Otam, darını nima qilasiz? Doğru bir tarafga foyda bo'lsa, bir tarafga zarar. Siz men qilgan ishni qiling, o'tday bo'lib tuzalib ketasiz otam. Sen nima ish qilgansan? Mana qo'y yog'idan olib kelib, kelingizga berganman. Kuydirib men kastrolkaga solib qo'ygan. Sizga o'xshar yo'tal bo'ladigan bo'lsam, bir qoshiq olib keladi, shunday ichaman, yo'talga shifo. Qolganidan men qo'l, oyoq, bellarimga surtib bir massaj qiladi. Voh, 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 voh. Yarım soatga qolmasdan qushday yengil bo'lib tuzalib ketaman. Maza qilaman. Siz ham shunday qiling otam. Mayli, mayli bolam, qilaman. Kelinni qachon bo'sh vaqti bo'ladi? Fireball.